Os. Yür budam. İçki hatırcamlık girişin gerek. Geplerimge kulak sal. Daim aklını işlet. Kuç. İkinci derecede. Tom Cruise bilen kukuruzlu farkı gebor. Messi bilen Pepsi. Yes. Yoga os. Os. Odamlarga yaxshilik qil. Hech qachon o'zingni xafa qildirib qo'yma. Ichma, chekma, tortma va borma. Ustoz, agar aytganlaringizni yarmini qilsam, men sizdan zo'r bo'lib ketaman-u. Tushundingmi? Tushundim, tushundim ustoz. Sizning aytgan har bir gapingiz men uchun qonun. Ishoning ustoz. Os. Dadasi. Dadasi. Ha. Ha turing. Yana o'sha xayollaringiz turib yotibsizmi? Xayollaringiz bor bo'lsin. Soğut 6 buldu. Hamma işle bir atıttı. Anı firmerlerden 3-4 hektar yeri öyleylik değil mi? Hiç bulmazsa sabzı ekeylik sabzı. Os. Uzini bas. Uzini bas bas de uğraş. Ağzımda urgan iz urgan. Utkeyli seni gapinge kırıp sabzı ekkenmiz. He. Hamma yok. Sabzılı şorva. Sabzılı mantı. Sabzılı sabzı bop gitken. Lekin shirin bo'lgan kudadas, to'g'rimi? Men ertaga ukangiz keladi. Ukangizga ish bo'lsin deyman. Hech bo'lmasa pul bo'lsin deyman. Ertalabdan asabni buzasan-da. Hecha churi bilan gaplashdim. Nima dedi? O'ylab ko'raman dedi. Shundaymi? Ish topgin dedim. Domlar, assalomu alaykum. Kir anqay turmasdan. Mumkinmi? Kir. Şu hazır. Bir nasıl kılansız, kalklansız. Yürü. Assalamu alaikum, domla. John. Görüş böyle. Otur. Cidden aşk et bile ya. Sen turu alaka. Pala turgen gibi o şey sen. Hoş. İktisadiyat hakkında bir ranta çünçeye ege mi sen? O günü... Büyük mütefakkir. İqtisodiyot olimi harajatsiz harakat nolga teng degan narsani o'qiganmisan? Harakatsiz harakatsiz Domla, choyxonada qo'rqinch o'rardiz, lekin xot jiddiy bo'lganingizga tushunmay qolamiz. Qo'rqib ketdim-da. Ha, ichida? Hammasi ichida. Endi lekin Qodirjon. Odamlar. Odam bo'lmaysizlar. Nega? Harakat qilamiz. O'qishga, domlar. Korrupsiya omillaridan biri nimaligini bilasanmi? Yo'q, u kuni grip edim. Bu korrupsiyani keltirib chiqaradigan omillardan biri bu sen. Sen. Va kenaying bo'ladi. Rahmat domlar, nima bo'lsa ham o'sha kuni dars kelgandek bo'ldim lekin. Jo'q, bo'lmasa zo'r bo'ldi. Balaxon, bo'ldi, qara. Ket. Domlar, bitta sizga sovuq xabarimiz bor edi. Xo'sh, juda ham sovuq. Shu desiz, bitta muzlab olasiz. Kim? Kuni kecha rektorimiz mashxonaga kamera o'rnatib qo'ygan ekan.
O chap taraf tepada turibdi. Shunaqa domla. Qarang domla. Qarang, mana uni olingda, zachetkanimni olingda. Olgan pulingizni ichiga solib qaytarib bering menga. Xuddi qaytarib olmayotgandek bo'lasiz. Qaytaring domla. Pulni qaytarib solib bering domla. Pulni o'zimda qoldirsang-chi. Bering qaytarib. To'rtta farzandingiz. Yo'qol! Baqiring. Yana ham o'xshatdi. Yig'ishtir. Korrupsiyaga o'rin yo'q. Yaxshi, o'xshatdi. Xalqni chiqarman. Baqirib tashlang. Yig'ishtir. Asabiylashmay faqat. Bizda bilim sotilmaydi. Aha. Ya! Yo'q u. Qodir Botir. Abdullayev Murodjon 76 bu degani 5 degani. Ey Murod aka ham Murodiga yetolmadi. Ha yetolmaydi de kamerasi. Hey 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 degancha qoldi. Hey bu ish bor-ku. İkinci martda amalga oshishi. O'xshash etmoqchiman. Yana Murod akada. Ey to'g'ri kimga rahmat deyishingni bilasan ha? Senga? Senga rahmat. Arzimaydi. Ey Botir. U anim qizni qara. Kimga qarayapsan? Ularni qizga. Yana yaxshi ko'rib qoldim o'ylamagin. Shunchaki ko'rib to'g'risini aytsam, ikkinchi kursni ham bitirib qo'yganimda o'yladim-da. Qishlog'im shunaqa sog'indim. Ketvorgilarim kelyapti qishlog'imga, vot-vot bo'lib ketyapti. Men ham ketvorgilarim kelyapti-ku, shu ish topib bormasam bo'lmaydi. Akam yana hecha churi deb laqab qo'yib olganlar. Nima churi? Hecha churi. Hacha churi. Nimaga unaqa? Shunaqa ko'chat bor ekan. 25 yil deganda hosil berar ekan. Ammo ham 25 yildan beri uyga bir sim pul olib kirganim yo'q. Har doim olib chiqib ketaveraman. Bo'pti, mundoq qilamiz bo'lmasa. Topmasam bo'lmaydi. Topamiz ish. Hozir kalit yotoqxonaga topshiramiz, keyin ish qidirgan boramiz. Ketdik. Hecha churi. Yur. Sen ham boshlading. Yur. Bu hayotda barcha qiyinchiliklarni o'zim yengib o'tganman. O'z kuchim, o'z mehnatim bilan erishganman. Ba'zilar katta mashina haydasang ko'ra olmaydi. Xo'jang kelibdilarmi? Taychaqni yuvamizmi? Mayin qara, qo'linglarni ol. Yaxshilab salonni chiroyli qilib qo'yildiringlar. Tushunding? Hatto bironta ham chang qolmasin. Qayerda yemlayapsan? Kim ekan bu yoqda? Voy! Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Akaning mashinasi tayyormi? Tushish ishlayapti. Tush! Och bering. Qayerga qarayapsan? Ye, senlarga mashina yo'g'in desam, qayerda yuribsanmi? Uzr, xo'jayin endi. Endi bir ahmada jipmizinda bu ham. Qachongacha jip bilan yuradi? Oilalar. Chang bo'lib qoldimi? Menga o'z kuchim bilan erishganman. Bo'ldi, aytayapman. Gapiradi. Men qaydan bilay mana odamligini? Voy. Yaxshi niyatni minovdim havas qilib. Mayli. Ye. Alo. Assalomu alaykum. To'y. Qabul qilamiz to'y, ha? To'ymi? Oh, sarbaz guruhimizda nima edi? Sizga emas. Bu tadbir qachonki? Shu bugungami? To'xtang, hozir men daftarimga qarab olay. Qaray, omadingiz bor ekan. Yo'q ekan bugun to'y. Ola. Boramiz. Ey. Ha? Muxlislarda endi, yonimizda endi. Ikkiga boramiz, xavotir olmang. Men ham o'sha yerda bo'laman. Qizdirib tashiymiz, yondirib tashiymiz to'yni, ha. Gap yo'q, gap bo'lishi mumkin. Faqat jonlovlar. Alo. Alo. Ey, men sizchi o'lib qolasanlar. Asenlarni boqaman deb qiynalib ketdim men bu yerda. To'y oldim senlarga. Bo'ldi. Yo'q, hopiz, ketdik. To'y bormi? Ha, xizmatga ketdik. Bor kelib chiqqin keyincha. To'y bormi? Tez bo'l, tezlashtirgini. Bo'ldi, o'tayapchilikka tursam bo'lmaydi. Tezlab.
Ya oğlum bitti şipaket taşı versen 10 bin son ver ama. Aldın 10 bin verin keyin taşıyma. Bor ukan tarafga o'tib olgin bor. Nuqul enangga o'xshab faqat pulni o'ylaysan. Olib kech oydi tez bo. Nima bolalarimga baqiryapsiz ertalabda? Qovog'izdan qor yog'adi. Kayfiyatni buzib. Pizzami bu? Ha, nonli pizza. Xullas, onasi tug'ilgan kuning esimda. Bilaman. Surpriz bor. Surprizim bor. Surpriz? Qani bolalar, chiqariga kiringlar, chiqariga. O'tir. Ha? Qo'lingni bunday qilgin. Qo'limni? Ko'zlaringni yum. Ana. Baba. Tayyormisan? Tayyorman. Baba. Telefonmi dadasi? Ha, iPhone 11. iPhone 11 mi? Ha, zor ku, yoqdi. Ha, rosa yoqdi. Yoqdimi, oyi? Vabshe zo'r ku telefon. Voy, to'xtag endi. Yemay turing, rasmga tushib olaylik. Sizlar ham qaranglar. Kulib turing. Karoch ko'p gapirmaginda, shopta olib ishda, shoptonini yo'q. Qishda yeymiz. Beyhi pishdi, beyhini yop. Eng muhimi, og'zingni yop. Tushundingmi? Ha, hofizlar. Olinglar. Choy. Men choy. O'zim. Qara mana uni 0504. Yo'q, ma'murgicha. Dovdir. Yutu chiqmadi, Malibu yo'q. Bugun ko'zlar ko'karmabdi. Zo'r bo'pti-ku. Mana bugun oxiri yaxshi tugadi. Mana, osham kelib qoldi, osham. Ana, rang ko'r qolsa bo'pti. Kamchiliklar yo'qmi? Yo'q. Rahmat. Choy, oq choy-ku. Bu choy rangi qaraganda hali to'y bor. Ulguramizmi yo'qmi? Ulguramiz, xavotir olmang. Ishingizni qiling. Nega qilyapsizlar-da shuni? Qani? Toy. O'zing shunaqasan. Hey, turinglar. Kech qolmasku, to'y rasvo bo'ldi. Hey, men kimga aytyapman? Opas. Borishimiz kerak, 40 ta qo'ng'iroq bo'pti. Ixlon bilan salom yanchib tashiydi. Mana so'y tashiydi bizlarni. Ogohlantiruvdimi? O'z javob berasiz. O'tgan safarga yo'l qilamiz, xavotirman. Assalomu alaykum, amaki. Va alaykum assalom. Uzr, azgina kech qoldik. Mana. Ha, dadajon. Ha, kech qolgan hofizlaringiz kelishdimi? Lafsiz hofizlaringiz? Nega kech qoldilaring? 3 soat ham kech qoladimi? Bizlar amakim bilan gaplashganmiz. Endi men bilan gaplashasan hammang. Ichlaringda kim kattang? Shu. Sen kattasimi? Yo'q. Nega kech qolding? Bilasizmi? Shu bugun tog'am o'tib qoldi. Qaysi tog'ang o'tib qoldi? Radnoy tog'am. Radnoy tog'ang o'tib qoldimi? Bilasizmi, dinozavrlar ne o'tib ketgan? Bilmayman. Artistlarni urgani uchun. Shake,
ertalab kaç yaşta eten? Aa, bunlar mı? Ertalab kaç eten? Buldu mu? Doydu gömerdi hadi. Başla. Kitk. Onu attı satı oldu. Yarım tane attı oldu. Buldu mu? Yok. Akçayı akıbet şu böyledi, agahlandırdım seni. Acaba olsun, keşke kalış ne kadar böyledi. Başka geçikmeyemez. Geçikmediğin ah koydum seni. Şek şek madam şek. Madam adam adam şek. Hey, harbiyle balla. Yani takın oldu lan mı? Uzun başına sekin oldum. Yenge koşuk yazdım, et vereyim mi? Şek şek madam şek. Madam. Çay yap geleyim mi? Ocağa azin. Bari azin içiyor o şey çayını. Hemen şey çayından başlan. Bu sefer yutukluydu çayım. Tıpırdım. Azin yutuyor o şey çayını. Tamam mı? Şek şek madam şek. Şimdi vallahi ertelepki kıyınşım beni yok mu adı? Bundan bir ağaçta tinçliğimiz, tin bölüşeğimiz. Mene bu başlayalım. Mene, nadır sinye 100,000. Ümit sinye 100,000. Doğul sinye 100,000. Mene mingeyem 100,000. Yaşı. Lekin hali deniz avra aldı çünkü katten kimse sat koyduzu. Mene onu sikinden miyiz? Lekin bizle gelişip sizge 50,000'den kaytarışka razımız. Nige, nige indi bu Allah, nige? Aydın. Hafız. Çünkü siz bizden anca... Kop geldi yapmayı dizdi. Şimdi bu... Rızk da bu. Rızk. Nukul sana kulak kolasın. Bana yeni keçik oldu. Batır Atilla taktı gelmiyor okul. Xo'p bo'pti, menga qara, hozir ishlaymizda pulni bergandan keyin pulni shaq-shaq qillatib bor-ku. Ishlatamizda bitta manka olamiz. Ahmoq. Oho, mashtmi endi? Vo, erkak degan labzli bo'ladi, tushundingmi? Sen menga 12 ga va'da qilgansan. Nima kelmayapsan? O'lcha bo'ldingmi? Ma, kes. 10 metr. Nima? Nima? Qanaqa bahona qilyapsan? 12 ga degansan, 12 yarim bo'l. Pulni o'tkazib qo'yganmiz-ku. Hiç tohta yattım Mehmet'te. Sen ne dostsan? Özünce... Böyle et kızı hapki bence. Ben işlersen bilmeyim ben. Kışlar yam kattı ha? Hoş hizmet. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Keliyle keliyle keliyle. Ha? Dinçliyim mi? Ha? Kattan kırdıyla. Darvazdan kırıp geldik. Darvazdan kırdık. Ne mi gel? Kış kop koy. Üzür. Oy üzür mini bana. Oy üzür. Kullas meye kare. Meye kare yukarı. Kutat bırak o şanı. Hop buladın. Deme kanakası yekildiyle. İlan bu çekildi. Haz çöme. Hop. Benimce o keremesi diyor. Bir dakika düşeyiz. Peki. Karnın içeri oldu. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Vay. Hullas bir tane arsaya geliş olamaz. Hullas bu yörgü işliyim edip ki gene gelsinler. Kanun koydular başka çarasal. Benimce yata masalaları hem yobası geri. Bir otomandan hatıra masalıyım buladı. Şimdi hastalar bile avukat masalasını ki bu işi yapılaşmalı için biz geri.
Şembe yakşembe dam. Ha, şunaka. Her günü 11'den 5 geçem dam olasın. Bu? Bostan mı? 15 milyon ayı. 15 milyon? Nakt. Her biriyle gel. Yok, kim bosa yana koşu vereme. Ben 750 bin som kutudum. Yok, evki canım. Gelişim aldık. Bu mesela hazır. Ha? Aynı payıda ben sana iştikiyle kegen narsanı yapırdım. Bu yerde ona kayamaz. Ona kayarsa yok. İşte orası lan. Bizim sizi açın ayetli günde. Bizim ne kadar sizi kıynaş için kim edin? İş organı için geldik. İş organı için geldik. Şakırt bu geldik sizi. Bu şuna kadar bu geldik. Gap yok. Dikin yemiş duramız. Şuna kadar. Gap yok. Uşan için biz gelin o kımat kımat okutla yiyem kereyim ha. Yo yo yo. Kodken non bilen su kaynatıl megen bosa ya mayeli. Hop razımız. Gap buluşu bu kınamaz. Yaşı. Buldu. Ben razım ben. Şimdi doğrusunu açsak. Biz ham siz eşitkiz geliyken yaplarını yapırdık. Yo, toxtayın, men açılmaz yapma. Kazılaştım. Hazır kez böyle, atayın ne bazı? Kadir. Sana çı? Batır. Batır. Batır Kadir'im. Yok ki Kadir Batır'im. Bu oldu. Yok ki. O, anı vagon çikotiyle forma veriş vardı. Hop. O mu? Hop. Tar tagini chopamiz. Ha? Yaxshi. Yaxshi. Ana. O, tagini chop. Malades. Yaxshi. Mujiklar 5 kere 5. 55. Yenangni o'zi bo'lsan sen ham. Enasiga nima bo'pti? Nuqul enasini gapiraverasiz. Obbo, enasi keldi-yu. Olinglar, olinglar. Ey, menga qarang, o'zingizni biling. Nima qildi menga? Ana Lutfi dugonamni yerini qarang. Moskovlarga borib chiplar ishlab keldi. Noshkur bo'lmagini, hali hammasini olib beraman. Xo'p, uylarni dahshat qilib beraman hali. Uyda qo'sha-qo'sha mollari bor, qo'ylari bor. Bizda uyda hech bo'lmasa loqal bitta traktor ham yo'q. Nolimagini. Nolimagini. Chekta o'g'limni sunnat to'yini ham ko'rganim yo'q hali. Katta bo'lib ketyapti. Bo'ladi hali, ikkalasini bitta qilib qilamiz. 11 da bitirganda, to'g'rimi? Yo'q, hech narsa qilmaydi. Ikkalasini bitta qilamiz to'yini. To'g'rimi? Ol o'tlarni yo'lay. Yaxshilab, gender hakan sali mana mamdek chopadi. Mana. Kumni o'ylab ishlatar ekansizlar. Ichidan tosh chiqayotgan ekan. Xo'p. Yaxshilab qaramagansan. Nima? Ushurmagin, baqiravermagin. Botir sal o'ylab ishlagin, nima men? Bormanglar. Urushmasdan tez-tez ishlasa bo'ladi-yu, ay. Qaramaysanlarmi? Tor. Yaxshi yuribsanmi? Yarashdi-yo, yarashdi. Shu senga chiroyli ko'rinaman deb keldim-da. Qalay to'ylaring? Yaxshi bo'lyaptimi? Nima deb o'ylaysan? A? Chiroyli, bo'ldi. Boshqa ish qilsam bo'lmasmikan-a? Nima ish qilasan? Kimsan qishloqda administratorman. Lekin bunaqa yurish bo'lmayapti-da. Jonga tegdi bor-u, yig'ishtirgim kelyapti. Bilmadim. Maslahat ber, tuzukroq. Maslahatni zo'ri. Hozirchi terma jamoaning o'yini boshlandi. Yur ketib ko'ramiz.
çöpte oyun bular. E canı yiyin şu futbolu olsun dey seni. E cece çıkardığın gibi hoşap durup da yöre test size. Ooo cüde çarçadın boru. Nemiş çarçadın Etkin. Ham işi mi yıkıyan bulsam? Simitam taşıyan bulsam. Sen yapırmayın şu gapı. Ne demek ben yapırmasayken mi? Yok. Sen ne kıldın sen hoyttan ya? İyi ne kılıyapsız? Heh koy kıtığın boru. Telefon kal. Ha? Kanı da olma meseleki. Ne mi kanı? Ne mi? Telefon. Kanı kanı. Salladan sonra olma. 10 bin oturduk o telefonu. Kanı. Ha? Ben ye kara. Sen teymediğin mi? Doğrusu ne? Kattan bile ben sen bile işler yürüm ben o. Ben ahmak. Ben turrak. Ben. Salladan içki aldım ben. Telefonu tuhmat kılıyapsız. Biz organımız yok. Ya kolini egriliğini bilgenimde düşük günü haydi organ bulardım. Sen o tonamız onda terbiye vermegen. Halal yedirgen, halal içirgen. Har doyum. Cinneliğini yapmasın la özlerince. Yok. Salla, ben bana hazırlaşmasın la. Yok. Ben dersem oğuluyla bok kaldılarım. Ha o. Bizde teygenimiz yok. Kelimesi istinge. Kelimesi damlayını. Kelimesi rektörünü aldık bana ben. Kışlağda baş kotaramıydı yok bu hemen. Bitti çay geçki kuramıysa. Aka biz seni notor oylayapsız. Fakat aka. Sen teygeni yok mu? Kendi yaklaşamız salla bile. Ben katta temel yapmaz. Sen bile işlem oturun ben o. Vay, hazır rektörümüzge çıkardı bilesem okuşta kaydılarımız indi. Bu ciddi mesele. Akamızge telefon okumasayı bu muydu? Yürütçü müyüm bile? 66 67 68 69 70 Abba Telefonum maşgılı atırası vakıldı. Heçe çuri. Alo. Alo, assalamu aleyküm aki. Yakşı mısınız aki? Uydakiler yakşı mı? Yakşı. Hemen zor. Zor zor, ha ha. Aki, tabrikli işki çoğunluş olduk. Yok he. 25 yıl degen de nihayet heçe çuri hasıl beri yaptık kendi ha. E, zor iş. Aki 15 milyon oylu bir iş erken. 15 milyon? Gap bo'lish mumkinmas. Gap bo'lish mumkinmas. Agar ota-onam rahmatli tirik bo'lishganda xursand bo'lishardi. Rahmat. Yaxshi qilsan. Rahmat, rahmat. Faqat aka bir maslahat bilan qo'yotdim-da sizga. Biror bir ishga qo'ydingizmi? Yo'q, ish kelmas, ish kelmas. Xullas kalom, bizani ishga olgan telefonni yo'qotib qo'yib, sanla olgansanla 10 million to'laysanla deyapti. Telefonga tegmaganmidilaring? Yo'q, tegganimiz yo'q aka. Sen xavotir olma. O'zim borib muammoingni hal qilaman. Hech narsa bo'lmaganda yuraver, tushundingmi? Aha. Prorabing bilan gap talashib o'tirma. Voy, rahmat aka. Bilardim aka, shunaqa kelishingizni, shunaqa deyishingizni bilardim aka. Rahmat aka. Kimgachki gapiradi? Rahmat aka. Aka, kelishingizni intizorlik bilan kutamiz. Aytgancha bizga ham ishtob. Men prorabga aytib qo'yaman aka. Yana ishchilik kelyapti deb. Yaxshi. Hop, hop, hop. Salom ayting aka. Boraman. Aha. Kutamiz aka. Ha, bo'ldi, boramiz. Albatta Toshkentga boramiz. O'zi anovi moykada ishlab zahlab ketavdim o'zi. Aka. Bo'ldi, boraman. Hop, hop. Kutib olinglar. Biz Toshkentga boramiz. Hop, hop. Xotin! Enasi! Ha. Kiyimlerin tayarlı. Ben Toshkentga boraman. Kiyimlerim tayar dedesi. Yo, seninkinemez. Beni özümdükün tayarlı. Yor. Dedek uzun oylegen, oylege. Toshkentga boraman. Şilap kelaman. Remont bitib qoptimi? Obbo. Yana kuchini qayerga qo'yishni bilmaydi bula. Xonimlar va janoblar, diqqat qiling, diqqat qiling. Chekka bir qishloqning chekki uyida chakimas inson qilich o'zining bokserlarni namoyish qilyaptilar va ularning promotorlari ziyoda kelar. Hey hey. Ey onasi. Qurting bormi? Ey mehmongami? Hey, tushmading shekilli. Bor bolalarga qara. Bor bolalarga qara.
Lekin bu bir tiyin. Nimasi bir tiyin? Qo'yib qo'y ustiran joyga. Bir tiyin deb bo'lmasam. Muammoni hal qilasan, mana deysan bo'ldi. Ukang telefon qildi. Ha, qildi. O'shanga tayyorgarlik. Meniki ham boramiz. Telefon qildi meniki ham. Shu hech nimasmiki deymanda. Nimaga? Xo'liqib telefon qildimi? Yo'q, xotirjam gapirdimi, a? Shu ikkinchisiga gapirdi. Bitta ishkali bordi bularni. Shotda yuragim sezyapti. Yo'q, ish dedi, pul ish, boramiz xudo xolasa. Lekin shaharda yurish uchun tayyorgal kerak shunga. Tayyorlanyapman. Ey. Tayyorlanish uchun ozgina kuch emas, aql ham kerak-da. Ha, kuch bo'lsa bo'ldi, yigit kishi o'ziga ishonsa bo'ldi. Mandaqa nomerlaring o'tmaydi, xo'pmi? Etta aqlli ishlatish kerak, chart emas bu. Etgacha olibdi garchilik kerak. Mana qara. Ha, telefon olsammi? Ha, telefon oldim. Nech pul? Nima qilasan endi? Qani? Oo. Ey! Tasha varma, 3 million turadi. 3 millionga oldingmi? O'shanga to'g'ri kelyapti lekin. Ha, jichcha yalinsang, matiz beradi bunga. Shunaqa. Ha, olibdi garchilik. Mana tayyorgarlik. Mana endi har qiladim. Menga qara. Aqlli yaxshi ishlatib, tilni yaxshi aylantirsa bo'ldi. Tuyetadi, muomala kerak, murosa kerak. Xo'pmi? Qanaqa bo'lish kerak? Misol uchun keldingda turtilib ketding, nima bo'ladi? Turtilib ketsammi? Voy, ko'zingga qarab. Mana ko'z deyladi bo'ldi. Boshqa yo'li ham bor. Bunaqa kelasan-da. Ey, ko'zingga qaramaysanmi? Ne turtilyapsan? Ey, uzr. Uzr aka, kechib ayranta uzr. Agar bo'lmasa, sal pastroq tushsa yana keturasan. Voy, tapchikdan sakramagan, xo'pmi? Sanga padarkamas oldingda turgan odam. Manda hamchi Bektemir zarbasi bor. Shohjahonning kuchi bor. Buni ustiga Hasanboy. Chuvsam. Aytilmagan birorta chempion qolmading, hammani aytib tashlading. Toshkentdachi mana shu ismlarni ketma-ket to'xtatmasdan pauzasi aytsangchi, ulgurmay qoladi-da kimligiga cho'chib qolib. Bo'ldi. Qoyil. Boramiz. Bo'ldi, boramiz. Ey, xotin. Tuxum qaynat. Mehmon keldi. Ey meni suyukli ayolim. Hali ko'rasan. Men shaharga borib, ko'p pul topib, senga dunyoni ko'rsataman. Sigir soqdan qo'llaringga tilli uzuklar taqib qo'yaman. Jovdirab turgan ko'zlaringga qora achki yo'q. Keyingicha semirab o'sib do'mbillab turinglar. Qara, yurishlar zo'rmi, yurishlar? O, dadasi boshqacha, bitta bo'lsin. Bitta bo'lsin. A, shunday dadasi, oling. Qara, Toshkentga men ketyapman. Vo! Mana zo'rmi dadasi? Zo'r, tejlimi? Nima zo'r? Tega shaharga borsangiz, har xillarni ko'rasiz, qo'rchoqlar. Hammasi kipriklab olgan, tirnoqlab olgan. Mana men ham chiroyli qilib chiroyli bo'lib kuzatib yuboring dadasi. Ha, bo'ldi. Solding kiyimlarni? Solding kiyimlar hammasini, oq bulkalarni hammasini. Dadasi. Ha. Men har 15 minutda o'ylab turasiz. Nima deganing? Har 14 minutda o'ylab turaman seni, bilasanmi? Senga bitta topshiriq. Molga, qo'yga umuman qaramagin. Tushundingmi? Mash serial qoldirmasdan ko'rgin, tushundingmi? Ux. Malades. Xo'p bo'ladi dadasi. Qo'yil. Biz Toshkentga ketdik. Yer shopir keldik, kuzatvari. Dadas, savolingizmi? Ha, bo'pti, yaxshi o'tiringlar, mollarga qara, bollarga qara. Bo'pti-mi? Xo'p, yaxshi o'tiringlar. Yaxshi ketvaling, dadas, yaxshi ketvalinglar. Xo'p. Ay! Voy, to'xtang. Ay, to'xtang. To'xtang. Ayol sizga juda vafoli ekan, ha? Kech sizga chidolmayapti. E, to'xtadi. Ay! Qo'limni qisib oldim, ey! Ey, palakat ey! Bo'pti, bollarga qara! Mashiningga ham! Bo'pti, yaxshi o'tiringlar, ey! Qo'limni qisib oldim! Seni o'ylagan barcha orzularingga yetkazaman. Bor, bo'la qol, meni sumkalarimni olib chiqqan.
Buloqa. Ey, bola ey, sindirji. Nimcha shu qizalasan? Ey, orzuni ham rasvo qilding. Yunus obod, ora qamish. Badom robot, hamma tanish. Yana chorsu, hamda darxon. Va qorasu. Mana shu yer, shu yerga to'xtaylik. Bo'ldi mana. Mana mana, mana shu yerga to'xtaylik. Qilichaga tushasmi? Ha? O! Ha? Qayerga ketyapsizlar? Paynetga. Ha, menga ham paynet qo'yaringlar. Bari. Oy, bellarim qotib qopdi-ku, ha? Yaxshi bolalarga o'xshaydi. Aleyküm. Qalaysiz? Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Ja, trenirovka qilyapsizmi? Aha. Aha, qilaman bo'sh paytda. Mandamga kim bo'lasiz? Tog'asi bo'laman. Ha, yaxshi. Qayerga ketyapsiz? Toshkentga o'rtoqlarim bilan birga ishlagan ketyapman. Ishlaganimi? Ha, xudo xolasi. Ha, maladiz. Hamini Toshkentga berib qo'ysiz. Bo'ldi, bo'ldi. O'zimiz olib borib beramiz. Nimani olib kelishkin? Shakar. Ha, shakarmi? Ha, shakar. Go'st standartdan o'tkazish kerak. Go'st standartdan o'tkazishganmi? Tog'aynim kutib oladi. Aha, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Telefonlaringizni bo'ldi, telefon qilsa qaytarligimizni aytaman. Mana bu xizmat xat. Oling. Kerak emas, bir tira shakar. Oling. Bu sizga samimiyiz uchun. Ha, aytmoqchiman. Bitta selfie qilsak. Yana o'rtoqlarim ham kelyapti. Ha, o'rtalarim bormi hali? Assalomu alaykum. Assalom. Bu Nodir, bu Shopir. Zo'r bolalar ekanda. Nodir va Shopir. Ha, bitta selfie qilsak. Bitta selfie tushasak, ha? Bo'ldi, bo'ldi. Ey, palaka, cho'chib yubording. Nomerni yozib oldingiz aka? Ushmaydi. O'sha nomerda? Ha, ha, o'sha nomerda yozib oldingizmi? 40 23. Tag'in chirib qolmang. Javob. Javob. Aniq. Pul ishladim men. Cho'zdingdi. Hozir yetkazib beradigan bolalarni ham rasmini jo'natib yuboraman. Tushunarli. Texnikalarni qara. Qudratli uy qara, yaxshi. Chapro, chapro.
Ha. Yetti odam qara. Bo'ldi, bo'ldi, yaxshi. Mana mana shunda qotir. Assalomu alaykum. Yaxshi, hozir bir-bir. Yo'q, o'tib ketding. Ha, bo'ldi. Ha, qoqvor. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Salom. Yaxshimisiz? Aka, yaxshimisiz? Rahmat. Rahmat. Yaxshimiz aka. Bilinglar. Botir bilan Qodir akasimiz. Ha, qishloqdan keldik. Ko'rinib turibdi, ko'rinib turibdi. Bitta ko'r. Botir bilan Qodir akasiman dedinglar-ku. Ha. Demak, sizlar ham ish qidirib keldik. Ha, ha, chaqiruvdi. Demak, bolalar, mana qaranglar, bitta narsa. Ha, qishloqdan kelgan bo'lsanglar, menimcha yashash masalalari, joy masalalari yo'q. Hali joyimiz yo'q. Gap bo'lishi mumkin emas. Yotoqni tekin qildirib beraman. O. Qolgan masalalarga hozir boraman aka. Hozir. Hozir, hozir. Gaplashyapmiz-ku. Bo'ldi, bo'ldi. Ha? Ayo, bemor, bemor. Yotoqxonani tekin qildirib beraman. Gap bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Bo'ladi. Shanba odiq dam olasizlar. Aha. 11 dan 5 gacha ham dam olasizlar. Gap bo'lishini bilmayman. Kuniga 5 mahal ovqat. Makaron, sakaron degan narsa yo'q. Zo'r-ku, ha? Zo'ru? Bo'ladimi? Bo'ladi aka. Nima bo'lmaydi? Bizga ma'qul. Ot go'shiga, sur go'shiga qanaqasizlar? Farqi yo'q. Yoramiz. Yoramiz. Zo'ru. Payshanba, juma kunlari moch kichir qilamiz-da. Gap bo'lishi mumkin emas. Rozimisizlar? Ha, ishlaymiz aka. Bo'ladimi? Zo'r aka, gap yo'q. Ha. Rahmat, yoqdi menga. Men ketdim. Nimaga ketasan? Ha? Nimaga ketasan? Sal g'alati emasmi? Bilasam, Rossiyada ham ko'rganman, bor-u, aldayaptilar bular. Qanaqa qilib shuncha ovqat tekin, yana dam, qurilishda ham shunaqa bo'ladi. O'zimizda akalar, Botir Qodir bilan ishlayapsiz-ku. Og'ayningiz aql yetgan narsaga siz aqlingiz yetmayaptimi? Qurilish bo'lsa bu, bor yo'g'i quloqingizga yoqadigan gap gapirayotgan bo'lsam, eshitgiz kelgan narsani gapiryapman. Bekor qildingiz. Nimani bekor? Pul masalasi bo'yicha. Kelishdik. Voy bolla. Aka, biz bir so'zli bo'lmaymiz. Ishlaymiz aka, ishlaymiz. Soqqasini bering, bo'ldi. Soqqasi? Ha. Bo'ldi. O'zi senga o'xshagan kuchli bolla kerak edi. Ana, sen bora bo'yotdan formani olib turgin. Bormisizlar? Keldik, keldik. Ana shu bolalar. Qochamiz. Ha, hozir tushamiz. Yaxshi, yaxshi. Zo'rmi? Bo'ldi, formani kiyaylik. Yaxshi odam ekan lekin, quchoqchoq odam ekan. Birinchi taklifdan zo'r edi-da, lekin. Hazillaganda bu, pul masalasi bo'yicha men bilan hazillashmaslik kerak. Bilasan-ku. Endi nima deymiz endi? Baribir shu urush qolinga borasan-da. Orqamdan kelyatdim anqayib, oldimdan bir ko'zat muntalib. Orqamdan kelyatdim anqayib, oldimdan bir ko'zat muntalib. Ko'zat uchun ko'ray desam yengkay. Kulchami sol kul var yotar yaltayıp Düşte kursan genç defiller ilon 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 Rahman aydar öldür sündür ol canı Şeytan aytar, vurup yatar öl canı Yaman çarçadım, asıl doğru Çarçadı adam, yürü ötürelik Aprarapam yoku Aprarap mazu, beş kıl avukat Beş kıl avukat Zalim o, zalim Hoş, ertaga yakshanba ekan. Hoş, shahar aylantirmaysanmi? Haqiqatdan kelganimizdan beri hech qayerga bormadik-a. Bo'ldi, ertaga o'zim aylanishga olib chiqaman. Shahar ko'ramiz. Malades. Biz hozir chanob berib o'rganmaga. Ha! Ani birinchi kursdagi Lolani nimasini yaxshi ko'rasan? Ha, endi abasharasiga qaraganmisan san uni? Sen Yaxshilab qaramagansan. U bilasanmi? Nima? U boyvachchaning qizi. Ikki hamma domlalar u qizni ko'rsa salom beradi. Uchinchidan men senga aytaman. Chutki mashinada yuradi. Qani ko'tdi jip, ushanikimi?
Kana kız eken? Yaş kız eken. Hmm. Adopli kız eken. Ana. Yaş karaman ben de birinci karıştı. Barakalarım çakırımdan göre. Yakşılap karab çakır. Hop. Yana paralap çakırıp koyma. Ağalar, okat pişti. Gelinler. Ha, horazim şey. Eken aytkanca. Terma jamoa yangilanibdi. Obbo. Futbol masalasi bo'yicha aytaman senga. Akalarim bormoqchi ekan. Sen ham akamga o'xshab futbolga qiziqasan, ha? Ha, ketdingmi? Ha, ishlashim kerak. Ishgami? Ha, mayli, mayli, ishla, ishla. Ha, bo'pti. Bu yomon ishlaydi. Akam ham hamma ishini tashlab futbolga boradi. Sen ham shunaqamisan? Ha, qiziqsam nima qilay? Akam ham o'lgani kundan qiziqadi. Men umuman qiziqmayman. Ovozing tinmaydi, senlar. Assalomu alaykum. Ishladingmi o'zinglar? Ha, futbol. Birinchisiga osh, ikkinchisiga xonim, uchinchisiga shashlik. Qozon kovobchi, qozon kovob. Ha, anov bor. Qozon kovob. Prorabni eslatardingmi? Ey, makaron yeylar undan ko'ra. Bo'ldi, bugun bir makaron yeyliga. Ey, ko'zimni yumsam armatura ko'rinyapti. Mening ko'zimni yursam qishlog'im ko'zimga ko'rinyapti. Alo, jonga tegdi, alo. Ey, o'chir telefoningni. Alo. Assalomu alaykum, aka. Hali 300 marta telefon qildilaringmi? Bo'ldi, qilgan ovqating yeylik. Ha ha, bo'ldi. Ber men tushuntiraman. Tushuntirgin meni, tushuntir. Nima? Nima deyish kerak? Ha, chakar mashinada qolib ketibdi degan. Hop. Shopir nomeri o'chdi deb aytgan shuni. Aytgan jonga tegdi, ertalabdan beri. Deymi? Ha, gapir. Ayt, gapir. Ha. Yo'shak. Sen ham bopladingmi, lekin bor. Yaxshi qildingiz. Asosiysini aytdim, bo'ldi, ovqat yeylik endi. To'ppa to'g'ri. To'ppa. Gurguch choping bormi? Yo'da. Tishkavlaysanmi? Telefon qilardim bunday qilib. Ha, mayli, qo'yaver. Knopkalar tushib ketdimi, aka? O'chir ovozingni. Seni o'qitaman deb mana ham tushib ketyapti. Chachim ham to'kilyapti. Topgan ishingni qara-yu. Zo'r aka deb. Nima? Choy damlaysanmi yo'qmi? Hozir bir daqiqa. Qolmabdi choy. Men hozir olib kelaman. Qolibdi-da. Bo'l tez. Menga qara, Botir sen hali bolan. Tushunmadim. Nuqul biz ovqatlanayotganda biz bilan o'tirmaydi. Tinmay ishlaydi. Ovqatini ham yarimchalab yeb chiqib ketdi. Kecha men ko'rdim lekin ishlashini. Biz uxlaganda ham abetda ham ishladi. Haqiqatdan ham bor-ku. Bu bolani ota-onasi avtohalokatga uchrab kasalxonaga tushib qoldi. 3ta singlisi bor. Boquvchisi bitta shu bola aka. Ertaga kech ishlaydi. Hozir ham ishlagan chiqib ketdi. Unaqa da ahvoli og'ir ekan. Ey, qani endi imkoning bo'lsa-yu yordam qilsang. Lekin mana endi xudo shifo bersin. Ey, choy ichamizmi yo'qmi? Ey, muzdaligini qara buni. Sovuq ko'rmadigan joy ekanmi? Aynı mi degan joy? To'g'ri aytasan. Ya gap yo'q lekin. Bu yerga boring. Ket. Ya bilasanmi, qornim rasa ochib ketdi. Meni ham qornim ochib ketdi. Biron joyda o'tirsak bo'lardi-da. Mana mana shu kafe bor. Qimmat ebi. Ayur. Men to'layman, yur. Sen to'laysanmi? Bo'ldi, muammosiz. Pulini o'zing to'laysan lekin. Buni qarang, yomirmi bu? Hamet diyorum. Acayip bakın. Ote. Kani otur çi. Bismillahirrahmanirrahim. İlgi arkası bularken bunu. Yumuşak ha? Zor eken leken. Assalamu aleyküm. Hayır. Şükürsün. Şu vaxt bolin. Şu vaxt bolin. Kışlardan kel değil ama. Kayıttan bildin. Aynısı sizden. Ha, sen otay kursan. Kattan bildiyiz. Topdik. Nima buyurtirasizlar? Opkichi menga menini berchi. Ha. Berishi shart emas edi shuni. Chi chichavitsi. Xachi puri. Chixombili. Malades. Bitta ham men tanishlamay qo'ygan. O'zi tavsiya qiling, biron narsa. Sizda hamma ovqatlarimiz yaxshi. Ayniqsa siliyesiyle oshqozonga yengillik bo'ladi. Ye, kulyamizdan kulyat. Nima buyurtirasizlar unda? To'g'risimi? To'g'risini aytsam, hazlash tugul, lekin eridan ajrashgan tovuqni tuxumidan 4ta qaynatib kelasan. Aha. Sizgacha? Endi bu ozgina jiddiylashamiz. Mayli, o'shandan 2 hissa beravering.
Oynaşın ekeden bu miydi mi? Ya ya ya, bizge yeriden ancaşken tohunu tutur da tutur mu? Mazakı boladı, adam sizden gülür. Ah, mazakıldı mı? Zor ekel lakin. Yaptım. Yakşı otur değil ama. Rahmet. Bana bu sov arakası. Ay yaşayın. Bana bu restoranımız namıdan sov. Kavlaşka. Kavlaşka. Stop, stop, stop. Kaytar, bonus kaytar. Şulayın men. Ha? Menga qara, to'rtta tuxum, mayda chuyda, keyin mana ko'k suvga 280 mingmi? Nima? Arzimagan 280 ming. To'rtta narsaga 280 ming. U emas, men to'layman-ku. Qanaqa qilib to'laydi bu? Bor, xo'jayin chaqirib kel. Nimaga? Chaqir bo'l. Lekin xo'jayin juda ham jahldor lekin. Bor, chaqir, bizadan jahldor bo'lmaydi. Ha. O'zingizga qaranglar. Shunaqa ham bo'ladimi? Lekin juda ham jahldor. Bundan jahldor bo'lmaydi. Chaqir, ko'rmaysanmi buni? Qara, to'g'raydimasa. Allo, ha, ha. Ha, bo'ldi, beradi, beradi, men aytib qo'ydim, beradi. Ha, o'zlaringiz. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Hozirgi o'zingiz ko'zingiz yo'qmi? Jiddi bo'lgani qara. Qishloqdan keldilar endi. Qaytdingiz? Nima, nima bo'ldi? Bilasizmi? Biz ham ko'p joyda o'tirganmiz-da, to'rchining o'tirganda ham bunaqa simi kelmaydi-da. Mana qolamiz lekin. Suv qo'shmagan shunchalik bo'pti-ku, nima yo'qmi qolsin. Bizga ofisanga yaxshi daliga. Qaysi? Ha. Ha, shau shau shau. Shumi? Endi ofitsan. Juda ham jiddiy ekansiz lekin. Endi ham sanan kredit olgan, ko'ramiz qanaqa jiddiy bo'lib qolish. Bu restoran manik. Xo'jayini ham o'zimmi, ofitsianti ham o'zimmi, oshpazi ham o'zimmi? Bo'ldi. Davay to'lalaringni jo'nalaring. U yashir bo'ldi. Qani ilohim, Allohim. Dilozorim, azor, azor, dilozorim. Dilozorim, azor, azor, dilozorim. Dilozorim, azor, azor, dilozorim. Dilozorim, azor, azor, dilozorim. Kelay gulguncha, qiyna tuyguncha etrozim yo'q. Zor etma buncha, kelay gulguncha, qiyna tuyguncha etrozim yo'q. Dilozorim, azor, azor, dilozorim. Hat, hat, bale. Kimizdan kulyaptim bu? Azor, dilozorim. Dilozorim, azor, azor, dilozorim. Dilozorim, azor, azor, dilozorim. Ye, ye, ye. Yomon urdim, lekin bori. Nima bo'ldi? Lekin to'g'ri ham bo'ldi-da. Mashhur. Mashhur sanqiydi, odamga o'xshab yurganingda ularding shu turdi. Kim ursa ham yomon uribdi bori. Ha, to'g'ri. Zarbani qara, zarbani. Shildir qishloqni shapalog'iga o'xshab turibdi lekin. Shildir? Tanish gapmi? Ye, qilich aka. Sober! Ye, qoyli, qo'msiz, qo'msiz. Botir aka. Kelganmisizlar oldi? Albatta. Bir maza qilasizlar bugun. Ko'rasizlar mana. Zo'r joyda. Ya! Dish xato bularga. Voy bilakdi. Oke, Rashid akam sizga salom aytibordilar. Hm, Rashid akasi. Voy, gap yo'q lekin. Ana Rashid aka ham har doim. Rashid akamchi chetroq turgin deganlar. Sizgacha. Menga bitta shipovnik. Voy sizgacha. Bosh bolamsizlar, menga
nimaga jahli chiqadi? Men sigir sut so'rayapman. Bor yo'g'i. Bo'ldi mayli, men tushundim. Seni hammamizga mahito, bo'ldimi? Kayfiyatli yaxshimisiz? Bo'ladi. Zo'r o'tirimda. Zo'r bola bu. Hop! Bekarurganman seni. Ha? Sen chiroyli bola ekansan, deyapti. Rahmat. Qishlog'imizga borganda hamma qizlar qarardi shunga. Rasa o'rganman lekin. Tapishkada tiyib tashlaganman lekin shu bola. Ha, nima deydi? Qishloqdagilar hammasi tapishkan kiyib yurib kelarkan oldinga. Gapi yo'q. Hali ham temir yo'lda ishlayapsanmi? Tushmadim. Temir yo'lda, temir yo'lda. Tushundim. Oy, ayton nima bu endi? Xijolat qilma odam bu narsa. Yuzimni ham bog'ini surishtirmasang. Ha, ha, ha. Yes, ularimiz keldi. Ha, olinglar. Chetovlarda davdala ashulalar o'ynayapti yoshlar. O'zimizda bundan davdalalar ham bor, to'g'rimi? Ha, men o'zim borib qo'ylataman hozir. O'zimizdikidan bormi? Ha. Qo'ydin o'shandan. Oh! Ha? Siz bilan hojat chiqaring. Tinch yeringni dedim. Ay. Tezrak akıp gitsin Yarın umur yıldaşı gel yakıp gitsin Akar derya akar bolsa akıp gitsin Yarın umur yıldaşı gel yakıp gitsin Biz gel misal eşiklerin açılmazsan Direzeden giryan giryan bak gitsin Bizge misal eşiklerin açılmazsan Örgüleyi direzeden giryan giryan bak gitsin Yarın umur yıldaşı gel yap gitsin Keremez keteligi. Nega yoqmadi? Shaytonxona ekan. To'lqinlarimizda kun yangiliklari. Universitet o'qituvchisi Abdullayev Murodjon pora olayotgan paytda jinoyat ustida qo'lga olinib qamaldi. Kim edi shu? Bizning domlaku. Universitetda bizlarga dars beradilar. Ha. Kameraga tushgan domla. Murod aka o'zimizani? O'zimizani Murod aka. Bechara ketibdi-da. Bechara ketibdi lekin bari. Menga qara. Berganda ham qamash kerak. To'ppa to'g'ri, aka, bergan ham o'zi aybdor hisoblanadi. Aka, ishlaying. Dam olyapsizmi? Farhod aka? Ha. Yaxshi ish qilmadingiz lekin. Iye. Tushunmadim. Musofirlarni olmagan telefonni oldi deb, yo'qolmagan narsani yo'qoldi deb bo'yniga qo'yish. Hisobdaman Farhod aka. Ukam. Au telefon yo'qolgan, yo'qolmaganligini siz qayoqdan bilib qoldingiz? Yo'qolmaganini juda yaxshi bilaman. Yaxshi biladigan bo'lsang, chakagin yumi yurgin, tushundingmi? Kim seni ishga olgan? Kim senga pul to'lavotdi? Shuni esingdan chiqarmagin.
Alar inini. Yakal. Hehe. Dam attı lan mı? Assalamu alaikum. Aka yaxshi misiz? Charchamay. Rahmat, rahmat. Tinchmisiz? Hozir hammasini eshitdim. Xullas, ukamlar telefonni o'g'irlamagan ekan-ku. Qisqa odam bo'la qoldi. Hozir eshitdim aka. Tasodifan eshitib qoldim aka. Unaqa emas-da endi musofirchilik. Unaqa emas bo'lmasa qanaqa? Ay, endi. Nima endi? Tuhmat endi bu aka. Menga qaray. Sen o'zi kimsan? Ha? Kelganda hazil qilding? Ha endi. Na kattani bilasan, na kichkinani bilasan-a? Nima? Bilagimda kuchim ko'p, hamma narsa mumkin deb o'ylaysanmi? Kimsan sen o'zing? Kimsan? Qo'lingdan nima keladi? Aka, qo'limdan kelmasa oyog'imdan keladi. Yo'q. Ha? Nima keladi? Mana. Majlaq bo'ladi. Yetsiz. Militsiya. Ey Nodir. Kinoni qizig'i endi boshlandi. Ey o'zinglar amallab turinglar. Nima deyapsan? O'tgan safar ham kinoning qizig'i boshlandi deganingda baloga qoluvdik. Nima boshlading yana? Telefon yo'qoldi deb ularga tuhmat qilgan ukamlarga. Chida olmasdan tepdim men uni. Telefon o'g'irlaganmiding senlar? Yo'q, o'g'irlamagan bular. Yo'g'irlading. Yo'q, menga qara, sen tegmadingmi? Vo, men senga aytyapman, olmaganmi olmadim. Ne yopshirsa menga? Bunday qilamiz. Bular o'qiyapti. O'qishiga ta'sir qilmasin. Bularga ruxsat beraylik. To'ppa to'g'ri. Qishloqqa ketadimi? Ha, qishloqqa ketadi, biz bitta bo'lamiz. Rosa sog'ingan qishloqni ham aka. Yaxshi ish bo'ldi. Ketaverasan. Bu ham to'g'ri lekin. Nima deysan? Shu joyda kallang ishladim. Oyling nima bo'ladi? Oylingni o'ylama. Ana, o'zlari. Biz ketdik bo'lmasam. Ketdikmi? Ketdik. Bo'pti. Aka. Bo'pti. Oylarni biz olib boramiz. Bo'pti. Tuhmatga chida olmayman, bilasan-ku. Boblabsan bor-ku. Qilmishiga yarashasini opti. Nima deymiz endi? Bizlar ham qochib ketsak. Bir gap bo'lar. Prarapam kelmadi, ay. Sen tufayli-da. Ano shakarchilar ham jim bo'lib qoldim-a. Shakar deb jonga tegdi bular. O'ylama shuni, o'zim ham beraman 1 kilo shakar. Qoil, kallang ishladi lekin. Malades. Meni bilasan-ku, gapimga javob. Hammasini qoil qilaman. Malades. Buni ham hal qilding, ey. Esingda bormi bitta qarzing bor-a? Ha? Cho'nchagimda tiraman bor-u. Lafzing qani? Isming qilich, gaping to'na qochib o'yatibdi. O'zing qitot bo'ling. Ha? Kiyimlaringiz ichi chang bo'lib ketadi, bu qurilishku endi o'z bilasiz. Hali endi tushunmayman-da, oyog'ini ko'taradi, qo'lini ko'taradi, umuman epli bo'lmayapti-da. Mantiq qarayman ham. Bosh kiyimi ham tashlab ketgan. Qani kimniki bu? Bu Ali, Ali. O'zi bo'lmayapti-da. Men qara. Azgina shu sen. Har oy telefon yo'qotasan endi? Yo'q, o'zim ham tushunmayapman-da. Yo'q bo'lib qolyapti-da. Mana ham ishlayapti. Yuring, o'zingiz ko'ring. Mashin derskiy-da, ko'rsangiz. Ko'rsatchi menga. Hojayin ham 2 kundan beri kelmayapti. Bekor urding, bor-u. Hozir kimdir boshlab keladi. Ko'tar mana uni. Ol. Ha, zo'ravonlar. Abdurahim aka. Mana bu yoqda ekan, keling. Bu katta boshliqni boshlab kelyapti. Mashinami? Mana mashina. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kim zo'ravonlaring? Gapir. Mana bu ukalarimiz aldab ishlayotganligini bilib qoldik. Men qancha aldadim-a? Men telefonim qani? Ey qara, ey, stop. Ne stoyka getirib olding? Urmoqchimisan? Chida olmayman nohaqlikka. Milizani kim chaqirdi? Ke. Mana ichida kulich. Qop ketgan ekan-da, esimdan chiqib qoldi. Mana bu sizga. Bir haftadan bir qidirib yurdim. Voy, men qarlar. O'zi odamga o'xshab ishlasalaring, ishlalaring. Tushundilaringmi? O'zi yomon bolalarga o'xshamaysanlar. Odamga o'xshab ishlalaring. Sen ham yaxshi bo'lasan, sen ham besh yil. Buni ham tushuntirib qo'ying.
Ha bo'ldi. Mana mana shu. Mana o'zlari. Ha, o'zlari oldilaring telefonni. Ey, o'ta qaylama. Kulma. İşle, yaşlap şeyleri. Hani sen memek geçe, bu da sen ne kadar sen memek geçe. Ne memek geçe. Bir de öyle gibi. Begonlar kirishi mumkin emas. Kichik tanaffus. Kılıç digerleri zeymizan. Senle telefon kıyam mıydın? Ha, şeker kanı. Mır şeker mi? Ya kanı kanı mır şeker. Şunmadım sizlerge. Şapırda kap getirdi dedim o. Şunmadım. Manaka! Здравствуйте. Aleyküm asla. Senge hem şeker kerek mi? Kança şeker kerek? Başa. Ke, ke. Bitti, bitti ke. Zor sen misin? Kel aka, vakti çözmezsen. Kel, kel. Spagatti çıkan mı? Ma! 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 Mane yendi çıktım, mane! Ah, falakat! Ma! Şükür. Ulan hoş be yeter. Biz kaçar öyle ki. İşte. Ne topet telefon kılap seni? Nefes alışlarız. Boş kaçıyam dedesi. Hey, işteme de. İşteme. Koy telefonunu. Koyup duruyor. Kanak işte. İşteme. Vay.
Nafas olishlar boshqachami? Bilaman nima ish qilayotganingizni. Ko'rsatib qo'yaman. Keyendi. Aka gaplashib olavering. Nima bo'ldi? Yo'q, bos. Hali ham tutolmadik. Davom etamizmi? Bir ketdik. Yürekim yor vardı. Kanan öyle. Çalga taşıp geldi bulandı. Malatiz. Kutuldu. Hayır gitle. Esselamu aleyküm. Aleyküm aleyküm. Ben yürü yürüp sile. Aylan yürüm biz. Sile yani şu çıralı şahar aylanır. Aylan yürüm biz. Uçaklar var mı? Ha var var var. Var var var. Var? Görseyim oladı mı? Kuruluş caydıydı. Var mı? Afkeleylik mi? Kanı arkamda yürüyünler için. Az afkeleme. Ha boldu boldu. Yoldan. Git. Ketizden mi? Ha ha arkamda. Kanı kelleri. Hoş oturunlar. Hey. Yo, biz etki tururamız aleyken. Cahı kızı kıballar iken sen o. Atın inime sen. Ne korkasın? Prost aleyge. Uçöz koyumuz ben geplaşıyor burganı kopuzda. Mekriban de uçöz koyu. Mekriban degin. Yakşı. O şigitler. Ne yürüp yürüpsüler? Şakarsızlar gibi bir daroza mı? Ne onu gidiyiz? Var. Öne Samarkand daroza var ki. Yaxshi. Oting nima? Qilich. Familiyang? Safar. Safar. Senikchi? Nodir. To'lqinov. O'sh yigitlar. Nima qilib yuribsizlar? Ishlagani keluvdik bizlar. Ishlagani keluvdik. Ishlayapmiz-da. Ko'rinib turibdi kiyimingdan o'zi. Yo, o'zi ishlagani keluvdik. Men buriyotganlar bor-ku. Bizlarga shakar beruvdi. Shakar, 1 kilo shakar beruvdi. 1 kilo shakarga shunaqa to'polon bo'ldi. Shakar? Shopirda qaytib ketib qoldi. Shunga keldi, urushib, urushib qoldik bolalar bilan. To'xta, to'xta. Qani o'tirishi? Hop. Esh, ovozlar. Qani gapirchi? Ha! Akini, qayerga ketyapsiz? Toshkentga. Voy. Tinchlikmi? Toshkentda nima qilasiz? Men hali akizga bir umib qoldimmi? Yo'q. Nega uni qidiyapsiz, keni? Kecha men akiz bilan gaplashganda telefonda ha deb telefonni qo'yib qo'ydi. Ha, akam stroykada ishlayotgan bo'lsalar kerakdir de, keni? Aytdim-ku. Toshkentlik o'yinchalar bilan, ha? Ha? Ha, yo, keni, men vaziyatni tushunganday bo'layapman. Shuning uchun men o'zim akamni olib kelaman. Xo'p, siz xavotir olmasdan bolalaringizga, mollaringizga qarab o'tiring, xo'p? O'zim boraman Toshkentga. Yo, Kenoy, siz shu yerda qoling, men o'zim olib kelaman. Va'da beraman sizga, Kenoy. Agar shunaqa bo'lsa, unda akangizga aytib qo'ying. Nima deb qo'ying? Uyda kutgan ayolingni Niza bud. Xo'p, aytib qo'yman. Alo, Qodir. Nima bo'ldi? Tushunarli. Nima bo'lgan yuzlaringdan ma'lum. Uchinchin qani? Banisada. Banisada? Bitta ishtoni bolasini eplolmadilaringmi? Yo, bilasizmi xo'jayin, anu qilich deganlari bor ekanda. Besh kun qolganda ham Toshkentga chaqirib olasanmi? Akamni bilasan-ku, boshidan ko'ra oyoq tezroq ishla. Ey, yo'q ol. Bir arab. Gapini eshitma. Odur! Mana u manzil. Do'sting kerak bo'lsa, shakar shotga borasan. Hayda.
Kardeşin olan mı? Batır! Ehtiyat kılıyla batırı! Ehtiyat! Demek ki bu. Assalamu aleyküm. İyi. Çerçevesler. İyi sen. Kadir, yaşırsan mı? Rahmet, yaşırsan mı? Bana babamın atıyla maşında kalkıp gitmedikken. Yolun çıkan taşıp gitip ben. Şeker mi? Şeker bu sekeri bilmesem. Bu maşına iki yolu gel. Kovun, kovun. Kovun? Rasa hınap kılıkta bizim bu şeker. Ege, assalamu aleyküm. Yaşı mısınız, tuzun mısınız? Nime? Kim çöntürü benim? Hullas, ben onu okuyun da kaliteki okudu da yürüp gitti nime geldi, biliyorum. Assalamu aleyküm, yaşı mısınız? Kulmikom, uzun. Şeker. Hakem bana bu manzalga irtip koyalım. Oldu, bol taşıp koyamam. Kol. Lan doğru. Gittik. Voy, Qodir, yaxshimisan? Sog'misan? Hamma joying butunmi? Uzr. Voy, moylov chiqibdimi? Yur, ketdik. Qayerga ketyapsiz? Arqonni yechmaysizmi, aka? Ha, voy. Bu tezda endi, tez. Bo'laqa, lukillamasin, tez. Tez. Xo'p. Voy, tanish bolalar-u? Aka, meni shular olib ketib qolishdi. Senlar shakar deb aytgan narsalaring taxlangan modda bo'lsa kerak. Agar tegishli joydagilar bilib qolsa, hammangni olib borib qamashadi. Voy, bu kim endi? Bosmi? Menga qaralaring. Undan ko'ra boshqa ish qilsalaring bo'lmaydimi? Ana, seni bo'ying baland ekan. Suva qilsang bo'ladi, sen g'isht tersang bo'ladi, sen svarka qilsang bo'ladi. Men svarka qilish yaxshi bilaman. Ha, bos shu ekan. Qilish deganlari senmisan? Menman. Bu maslahatingni ukangga qilasan. Sen o'zim hal qilaman. O'zim? Nima deyapti aka? Bir bopling aka. Bir gapirmi? Bo'ldi qara. Aka. Xo'jayin, buringa ehtiyot bo'ling. Men hozir ko'rsataman bularga hozir. Korkmaz ekansan da. Ye, meli sen kim çakırdı? Kanı. Ye koy. Finçonu söyle. Zor. Hali vinchi usulin shu mi? Soling xo'ja. Keling aka, o'zim qarashaman. Keling. Qoch. Soling xo'ja. Uy, xo'jayin og'rimadimi? Ko'p ko'shyapti, ko'p. Turna so'la. Zo'r zarba xo'jayin. Sonra hocayın. Hocayın, ne oldu? Koyun. Bravo. Bravo, gap yollayken hocayın. Anladınız hocayın. Yardın gezi.
Yaxşımısınız, aka? Yomon tegmadimi? Yomon tegdi. Bilaman. Yomon tegdi. Turing, aka. Turing qaling, aka. Qale. Men uchun. Yo'lbars. Turna usullari zo'rmikan? Turna usullari? Yuradingiz aka. Xo'jay. Ha. Shunaqa. Nima bo'ldi, xo'jay? Ha. Bizning qishloqda buni eshak tepish deyiladi. Sonlari. Hey, mana so'ragan narsalaring. Mana. Yana ozgina kech qolganlaringda do'stingdan ayrilib qolardi. Shuning uchun ham kech qolmadi. Chetro. Qimirlama. Yerga qarab yot. Sikillodi. Otish harakat qilma. Sikillodi dedim. Quyruq qilindi. Hali ko'rsataman senga eshak zarbani. Qo'limga tushasan u. Yaxshi ham yetib keldilaring. Sizlarga rahmat lekin. Ayni paytida yetib keldilar. Yaxshi ish bo'ldi. Bizning qishloqni bolalarning joni qattiq bo'ladi. Bu narsa sizlarga tushgandan beri kuzatamiz. Katta jinoiy guruhni qo'lga olishda yordam berdinglar. Rahmat sizlarga. Menga qara, Sobir-ku bu. Bu temir yo'lda ishlamasmidi? To'g'risi men ham yaqindagini bildim. Ha. Temir yo'lda ishlayman. Sobir! Sobir! Rahmat! Rahmat sizlarga rahmat. Yuringlar endi. Ana qadrdorlar. O'zimizga qara. Qara, shahrimiz qanchalik chiroyli. U anu uydagilar nima qilishayotgan ekan? Chiroq o'chdi, o'zlari biladi. Nodir, biz o'z yurtimizda shuncha narsalarni ko'rdik. Ha, bu chetda pul topaman deb ishlab yurganlarni sabriga qo'yib. Bizi qishlog'imiz tepasida oy, yulduzlar charaqlab ko'rinib turardi. Shuni ham bilmaysanmi? Ha, bu yer shahar tepasida. Alo, Qodir yaxshimisan? Botir yoningdami? Akasi so'rayotgandi. Ber. Mana, gaplash. Alo, Botir, Qodir. Ha, biz qaytyapmiz qishloqqa. Ko'ngilni to'q qilib, o'qishni davom ettiring. Aytib to'pon qilib yurishmasin. Birodir, ishkal qilmanglar. Bo'pti. Shofir aka, uxlab olganmisiz? Assalomu alaykum. Menimcha shu yer, shu yerda joyimiz. Men oyna oldida o'tiraman. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Odam ketgisi ham kelmaydi, Toshkentdan. Zo'r bo'ldi-ya, lekin. Manchester avtobusga o'xshaydi-ya. Futbolistlarga o'xshab ketarkanmiz-da. Kunimiz shuncha ish davomida sarguzashtlarga boy bo'ldi-a. Sarguzashtlar ham boy bo'ldi, o'zimiz ham boy bo'ldik-da. To'g'ri aytasan. Odamlarning ko'pligini qara. Lekin qishloqni ham sog'indim. Tezroq yetib olsak edi, qishlog'imiz ham sog'indi odam. Prorabman odam. Qani? Ana. Ja, vajohatda. Prorasa qilib kelganmisiz? Qara, so'kyapti bizlarni. Voy. Jo'sh. Bizlarmi? Jo'sh. Sa, jo'sh. Hop. Prorasa deyapti. Bu bir narsa olib qolmadi. Ha, bu besh mahal ovqat yana bir narsasini yo'qotdimi? Yurchi, qani? Tinchlik bo'lsin, ishqilib. Assalomu alaykum, Nodir aka. Salom. Tinchlikmi? Assalomu alaykum, Qulchi aka. Yaxshimisiz, salom. Farhod akam sizlarni so'ragandi. Ha, zo'ravonlar. Qilari chiqib qo'yib endi avtobusga o'tirib qochishmi? Yo'q, ey. Nima, urushgani keldizmi? Ha? Urushgani kelgan bo'lsam-chi? Ha? Bilib qo'y. Birovni haqqi menga, meni haqqim birovga, hech qachon o'tib ketmaydi. Tushundilaringmi? Aka, keraksiz. Bo'ldi, tushundim. Aka, tepkanimga bir qilmoqchisiz. Teping. Farhod aka. Hozir 10:01 qilgani keldim men. 10:01? Ha. Bo'ldi, teping. 5 tasha bo'lmasa. Tashang. Erkak,
Rahmat kattakon. Senga ham kattakon rahmat. Arzmaydi. Hayron bo'lmalaring. Sallamani ko'zimni ochdilaring. Menga mansab tegdi deb birovni bir tinga olmasdan o'zimcha ja kerilib ketgan ekanman. Pulinglar halol. Mehnat qilib topgan pulinglarni olib keldim. Ularni oxirga o'xshaydi. Mana mana 3 million 6 million. Ozgina urib qolganim bollar. Rozi bo'linglar. Ha bu halol pulinglar. Urib qolgan pullaringizmi bu? Ha endi. Ey rahmat. Lekin 3 milliondan 6 millionmi bu? Menga 2.5 million yetadi. 2.5 million pul bilan 5 ta bolani boqaman deb o'ylayapsanmi? Ha. Ha yo'q aka. Armatura sotganman. Aka bizdan rozi bo'lasiz. Ya qara. Nima boshlab keldingmi buni? Bir o'zaro gaplashganingizda eshitib qolgan edim. Mana u yigitni oyisi betob deb. Mana shu pulni shu bolaga ber, roziman. Men mindan men roziman. Rozi bo'lsanglar bo'ldi. Nima bo'lsa bo'ldi. Ha. Rahmat aka. Qalbingiz kaskangizni olib qo'ygan ekan aka. Mayli. Bitta sog' bo'ling. Sog' bo'linglar. Ketdim-ku. Xayrlashib o'tarsanlar. Mehri Nodir. Bilasanmi ko'rishilik? Bilasanmi bu pullarni bizdan ham ko'ram. Muhtoj odamga bersak bo'ladi. Shu ukamizga bersak. Yo'q, menga kerak emas, yo'q. Yo'q, o'zlaring xalo ishlab topgan pullaring menga kerak emas. Pulimiz yetarli bo'ldi. Rahmat Nodir aka. Rahmat akajon. O'zingni ehtiyot qil. Chendir. Ko'cha aka rahmat. Omon bo'ling. Rahmat akajon. Ko'ngil ochib ekansiz. Sog' bo'l. Oilang uchun ishlagin. Alo. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Xotin? Dadasi? Boryapman. Bagaj to'ldi. Xo'p, xo'p. Hoppa. Toshkent.